Bugun 8-mart, xotin va qizlar bayrami va shu munosabat bilan bugun man oyimga kichik bir syurpriz tayyorlaganman. Hozir chiqqanlaridan keyin biz ularga tayyorlagan syurprizimizni beramiz. Juda qattiq hayajonlanman, to'g'risi. Chunki oldin umuman bunaqa video olmaganman. Вот уже onam bilan singlim bizani mahallamizdagi magazinga qarab kirib ketishyapti. Ammo bu yerda mashina kutib turibman. Lekin просто kutmayman. Bu yerdan sovg'ani olib, hozir onam mana shu yerda o'tiradilar, shu yerda uni ochib qo'yamiz, прикольный, chiroyli qilib. Kelib o'tirayotganlarida ko'rib hayron qolishlari kerak. Ana hozir orqadan sekin buketni olishim kerak. Lekin onam qarab qolsa kerak emas magazin ichidan. Gulni olamiz. Hoppa, orqaga tashlab qo'yamiz. Xullas, o'rtoqlarim, gulni mana bu yerga qo'yib, chiroyli qilib qo'yib, mana buni ham bu yoqqa qo'yib qo'ydim va ana endi просто onam magazindan chiqishlarini kutaman и все. Va o'rtoqlarning eng qiziq joyi, mana onam kelyaptilar. Assalomu alaykum. 8-martlaringiz bilan, ona. Syurprizlaring sani ko'p. Keling, keling, o'tiring, o'tiring. Bunaqa bobora qilib yuribsan. Oling buni qo'lingizga. Rahmat, bolajonim. Alloh umringni ziyoda qilsin. Bog'ingga shukur. Seni ham yaxshi ko'raman. Mana buni Royivona aytdi, anchadan beri ko'rib yurgan ekansiz. Shuni bugun bayram повод bilan sizga oldik. Rahmat, o'g'lim. Sog' salomat bo'lgin. Doimo Allohim berganiga shukur, topganlaringni yaxshilik kunlaringda sarflash doimo nasib ro'za aylasin. Allohim umringni ziyoda qilsin. Alloh.